بسم الله الرحمن الرحيم Bugun kunda men o'tirib olgan saroy mullalari bular ana shunday qilib xalqni muammosidan da'vat yo'liga foydalanyapti o'zini toifasiga deydi. Agar kimdir o'zini toifasiga foydalanayotgan bo'lsa, sen uni yomonla to'g'ri. Lekin da'vatga foydalanayotgan bo'lsa, aslida seni bu ko'rligingdan keyin Qur'on uslubi aslida bu da'vatga foydalanish. Sen u ko'rligingdan davlatga foydalanasan, da'vatga emas. Ana shunday mo'jiz uslubda tushgan. Mo'jiz degan mot qilib qo'yadigan uslubda degani. Nimaiki bir ishkallik topib chiqsin. Mot qilib qo'yib oyat tushadi. Nimaiki ishkal top chiqsa ya'ni. Mo'jiz degani ana shu. Ana shu eng muhim axborot vositalaridan deyapman. Birinchisi men Rasulullohga yordam. Ijtimoiy muammolarni yechib berishga, yangi hosil bo'layotgan muammolar. Bu o'z navbatda da'vatga ham fikrlar kasb qiladi. Ya'ni siz masalan, ijtimoiy odamlarda ichidagi muammolarni, mushkilalarni yechib beraversangiz chiqib, unga bunday muammolarni yechib beraversangiz. Aytdik-ku, oddiy uvalgi bo'ydoq 18 yosh bir qiz yaxshi ko'rib qolgan muammosimi, oiladagi oddiy bir er-xotinlik muammosimi, yoki bunday xalq bilan bir musulmon o'rtasidagi janjal to'plami muammomi, ota bilan farzand o'rtasidagi muammomi va hokazo. Ana shunaqa ijtimoiy yangi odamlar o'rtasida sodir bo'layotgan muammolarni yechib beraversangiz siz, qanchalik shunda faol bo'lsangiz, shunchalik yangi ham fikr da'vatga odamlar kasb qilasiz. Faqat nasab bilan obro' bilan emas, iymon bilan obro' qozonish bor mana bu yerda. Bizning dinda iymon bilan obro' qozonish bor mana. Shuni bilaylik, hattoki ana shunaqangi urf-odatlar, muammolar, olamshumul voqealardan foydalanib da'vat qilishlikda hattoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ham obro'lariga ko'rinishidan bunday bir puturi tikanga o'xshab ko'rinsa ham inobatga olinmagan bu. Buning tasdig'i mana Abasa voqeasida Rasulullohning shaniga xuddiki bir ozgina nuqsondek ko'rinadi aslida u. Lekin ommaviy da'vat bo'lganligi uchun inobatga olinmagan bu narsani. Ana shu o'g'il asrab olish yo'q degan narsa uchun Rasulullohning obro'si ko'rinishdan yerga urilib qolinganga o'xshasa ham ko'rinishdan ya'ni obro'si tushib qolganga o'xshasa ham obro'lari tushmaydi Rasulullohning. Rafa'na kazikrok degan. Biz sizni zikringizni ko'tarib qo'yganmiz degan. Lekin men bugungacha hatto kishidan tana qilib yuribdi-da odamlar bilan. Keliniga uylangan deb. Lekin da'vat uchun hatto kishidan foydalanadilar. Rasulullohning oilaviy o'zlarining ishlaridan ham hatto foydalanadilar. Qarang, aqida kirib ketyaptimi? Jannat, do'zax, o'z navbatda endi amal qil. Al-valo wal-baro. Ana shu kerak emasmi aynan bizga hozir odamlarga? Aynan shu kerak. Vallohi yadu ila jannati wal-mag'firat bi'izni. Endi qarang. Ana bitta muammoga yechim qildimi Qur'on? Hamma muammoga yechim borligini ishora qilib aytayaptiki, va yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Alloh ana shunaqa oyatlarini odamlarga bayon qilaveradi, ular eslatma olishligi uchun deyapti. Ya'ni urg'u berib ketyaptiki, o'ylama, faqat shu men mushuk-mushukaga uylanishim, erga tegishim haqidagina Alloh munosabat bildiryapti. Yo'q, Alloh hamma narsaga munosabat bildiradi deyapti.